Assalomu alaykum mikandoshlar. Qutbanda kuningizlar bilan sizlar bilan men Qo'zi Baymurod. Ko'rib turganingizdek Batkensk oblast Lelek rayoni Razoqov shahrini mana shu Balnitsa jaqdan tuz bosib kelsangizlar, suv masjid oldidan o'tganida o'ng qo'lda PMK bor. Shu PMKning oldida mana ko'rib turganingizdek arzon bahoda Apolovka bit bardiq instrumentlar beriladi. Videomizni yancha ko'rsangizlar, polni informatsiya berib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Shu yo'l bilan tuz bosib chiqib borsangizlar 200 metr yurib chiqib borsanglar bu chap qo'lda yana bitta ikkinchi tochkalari bor. U yoq tomondan borib olsanglar ham bo'ladi. Mana cho'ng yo'ldan bo'yida 24 soat ishlatilgan arzon bahoda bit bardiq Apolovka, Mishalka bit bardiq instrumentlar arendaga beriladi. Mana telefon nomerlarini ham aytib o'tamiz. 0708 74 0774 Bilay nomerlari 0774 74 0774 plus mana Bilay nomerlarida WhatsApplarigacha bor. Videomizni yancha ko'rsangizlar, polni informatsiya berib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bu yoq tomonda mana shunday mana bit bardiq instrumentlar bor. Ko'rib turganingizdek mana bu yoqda pernoska, bu yoqda mana shunday mana svarishni apparat, bu yoqda mana bolgarka, shurupovert, matapila, bu yoqda mana sirkularka, bu yoqda mana pichkalagacha bor. Bu yoqda mana bolgarkani katta kichkinalari, matapilalarni ham katta kichkinalarigacha bor. Do'stlar, mana unday mana agarotlarni sug'oramiz desanglar, vaynni nasoslagacha bor. Vaynni nasoslarni ham bahozir arzon bahoda arendaga olib borib ishlatsangizdar bo'ladi. Bu yoq tomonda mana shunday mana svarkalar ham bor. Bu yoq tomonda mana ko'rib turganingizdek pushkalar ham bor. Pushkalar ham arzon bahoda arendaga beriladi. Ko'rib turganingizdek bu yoq tomonda mana lobzek, shurupovertlarni ham xili bilan bor, katta kichik. Do'stlar, mana nasosini buzilgan bo'lsa, vaqtinchalik kelib mana shunday mana nasoslarni ham arendaga olib borib ishlatsanglar bo'ladi. Bu yoqda mana bit bardiq instrumentlar bor. Mana bunday mana yo'llarimizni trombovka qilamiz desanglar, mana shunday mana kelib trombovishni apparatlarni olib borib arendaga ishlatsanglar bo'ladi. Bu yoq tomonda mana xudojnik aka-ukalarimiz mana shunday mana kompressorlarni olib borib arendaga olib arzon bahoda ishlatsanglar bo'ladi. Kompressorlarning ham turlari bilan bor. Do'stlar, bu yoq tomonda mana shunday mana divizoylargacha bor. Agar maraka maydon qilamiz desanglar, divizoylarni olib borib ishlatib qo'ysanglar bo'ladi. Do'stlar, darvozani bu tomonida mana shunday mana Rossiyadan keltirilgan katta mishalkalargacha bor. Maraka maydon qilamiz degan do'stlarimiz kelib monda mana qozon o'choq, bu yoqda mana samovarlar, bu yoqda mana shashlik pishiramiz degan do'stlarimiz kelib qo'ralarni ham arendaga olib borib ishlatsangizdar bo'ladi. Bu yoq tomonda mana bunday mana katta kichik moshni tachkalargacha arendaga beriladi. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek yo'lni bo'yidagi bit bardiq instrumentlarni ko'rsatib o'tdik. Mana bismillahirrohmanirrohim deb ichiga kirib, ichidagi Apolovka bit bardiq instrumentlarni dag'i sizlarga baholari bilan aytib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb kirishimizda ko'rib turganingizdek o'ng qo'lda bu yoq tomonda mana kompressor, mana 200 litrli buchkalar, bu yoqda mana qozon o'choq, bu yoq tomonda mana katta qozonlargacha bor. Bu qozonlarni olib borib hozir sumalak qilayotgan aka-ukalarimiz olib borib arendaga olib chotki qilib ishlatsanglar bo'ladi. Narxlari ham arzon bahoda beriladi. Bu yoq tomonda mana chap qo'lda ko'rib turganingizdek mana terabitda turgan qaychilargacha bor. Bular ham arendaga beriladi. Bu yoq tomonda mana shunday mana lisalar ham arendaga beriladi. Jangi Koreyadan keltirilgan lisalar. Bu yoq tomondan tuz bosib o'tib kelsangizlar, bu yoq tomonda mana divizoylarning ham katta kichik razmerlari bilan bor. Do'stlar, bu yoq tomonda mana bit bardiq Apolovkalar razmerlari bilan bor. Videomizni yancha ko'rsangizlar, polni informatsiya berib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Olis yaqindan ko'rib turgan do'stlarimiz, hozir kommentariyada o'zingizlarning o'y-fikrlaringizni yozib qoldirsangizlar bo'ladi. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb Quvonch akamiz oldilariga keldik. Quvonch akamiz o'zlari bit bardiq Apolovkalar razmerlari, sinalarini o'zlari aytib o'tadilar. Assalomu alaykum Quvonch aka, zo'rmisiz? Va alaykum assalom. Ishtotasizmi charchasdan? Quvonch aka, mana oldingizga keldik. Bit bardiq Apolovkalarning sinalarini, razmerlarini o'zingiz aytib tushuntirib o'tasiz Quvonch aka. Assalomu alaykum Razoqov shahrining yashovchilari. Biz buna ikinchi tochka ochdik. Buyursa, Xudo xolasa
bir chekkadan opalovkalarning senalarini, bahasini bir chekkadan aytib o'tayin. Так, bu отдельно bölüp qo'yganmiz. Kichkinakay razmerlari 5 so'mdan 10 so'mga chayin. Bularning razmerlari 1 metrlik 1.20. Любой kichkina razmerlar, короче, 5 so'm, 10 so'mdan beriladi bu jag'i. Отдельно bölüp qo'yganmiz. Ikkinchi jaqlari 2 metrlik, 2,5 metrlik razmerlari 40, 30 shirinasi, 50. Bular 15 so'mdan beriladi. 15 so'mdan o qatar. Çoğun razmerleri 2 metrege 1.20, 2,5'ga 1.20'lar. Былтыры 50-60 so'mdan bersek, bu yıl 25 so'm, 30 so'mga tushirdik. Bu senalarni eng arzon бағада berib o'tamiz. Do'stlar, dag'i bir foydali tomonlari Quvonch akamiz arxitektura bo'yicha ham tushunadilar. Hozir kelib uyini chizmasini olib kelsanglar o'zlari chiroyli qilib hammasini o'lchab, necha metrlik, necha shtuk opalovka ketadi, hammasini chotka qilib hisoblab o'zlari chiroyli qilib chiqarib beradilar. Hozir olib borib razmerlari bilan qo'yaverasizlar. Problema bo'lmaydi. Hurmatli klientlarim, shu Baymurod aytganday, любой чертеж, үйдің сложный чертежлары бар bu, потолок, monolittin, любой чертежларını özüm есептеп берем, жақсы жағы. Сесно пояс, тумба, қысқасы стройка бойынша любой сложный работаны özüm есептеп шығарып, ustaların қолға чертежді беріп, жөнөтөбүз. Mana Quvonch akamlar bilan xudo qolsa borib mana ikkinchi tochkalarni ham o'ta so'non qilib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. To'g'rimi Quvonch aka? To'g'ri, hozir xudo qolsa Baymurod bilan borib, ikkinchi tochkani bir sira video obzor ko'rsatamiz. Do'stlar, bismillahirrohmanirrohim deb mana kelib ikkinchi tochkani ham sizlarga so'non qilib ko'rsatib o'tamiz. Mana shu birinchi tochkadan 500 metr yurib sho'l cho'ng yo'l bilan tuz bosib chiqib kelsangizlar, bu yoq tomonda mana ikkinchi tochkalari ham bor. Koreyadan kelgan opalovkalar bardig'i bor. Bu yog'i sho'l yo'l bilan tuz bosib chiqib borsangizlar, atkormaga qarab chiqib borasizlar. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb kirib sizlarga o'ta so'non qilib instrumentlarni ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana dag'i bir bor aytib o'tamiz. Koreyadan kelgan opalovkalar, mishalkalar, bit bardiq instrumentlar arendaga beriladi. 24 soat ishlaydi. Arzon bahada. Bu yoq tomonda mana kirishda o'ng qo'lda mana shunday mana Rossiyadan keltirilgan mishalkalar ham bor. Mishalkalarni bir kunga 300 so'mdan arendaga beradilar. Bismillahirrohmanirrohim deb kirib sizlarga so'non qilib ko'rsatib o'tamiz. Bu yoq tomonda mana chap qo'lda mana shunday mana yangi Koreyadan kelgan lisalar ham bor. Lisalar ham arendaga beriladi. Pilismonda ham mana hozirgi paytda tera bityapmiz degan aka-ukalarimiz hozir mana shu ko'ktilarni olib borib, Pilismonda mana bellariga bo'ylab chiroyli qilib teralarni bitasalar bo'ladi. Do'stlar, sho'l yo'l bilan tuz bosib kirib kelsangizlar, mana o'ng qo'lda bu yoq tomonda mana shunday mana bayagilar ham hammasi arendaga beriladi. Katta kichik razmerlargacha bor. Bu yoq tomonda mana mishalkalar ko'p. Hozir kelib mana shu mishalkalarni arendaga olib borib ishlatsanglar bo'ladi. Arendalari ham arzon. Bir kunga 300 so'mdan arendasi. Rossiyadan keltirilgan moshna mishalkalar. Do'stlar, bu yoq tomonda mana shunday mana Koreyadan keltirilgan opalovkalar bor. Hozirgi paytda mana sezon ham boshlanib qoldi. Uy solamiz, fundament qilamiz degan aka-ukalarimiz kelib mana shu Quvonch akamizni ishxonalaridan opalovkalarning razmerlari bilan olib borib uyinaga fundament qilsanglar bo'ladi. Bunda mana ko'rib turgandek tachkalagacha bor. Tachkalar ham mana beton tashiymiz degan do'stlarimiz tachkalarni ham arendaga olib borib ishlatsanglar bo'ladi. Do'stlar, boya Quvonch akamiz aytib o'tganlaridek, bu yoq tomonda mana monolit qilamiz degan do'stlarimiz kelib mana shu yerda mana shunday mana moshni stoykalardan arendaga olib borib ishlatsanglar bo'ladi. Stoykalar mana ko'rib turgandek zapasi bilan bor, serob. Pelus mana ko'rib turgandek shu yil yangi kelgan mana shunday mana Koreyadan keltirilgan moshna opalovkalar bor. Bu opalovkalar ham arendaga beriladi. Bu yoq tomonda yana bir komplet Koreyadan keltirilgan yangi lisalar bor. Podnoslari bilan olib ishlatsanglar bo'ladi. Do'stlar, bu yoq tomonda mana uyi tagini transhaylarni trambovka qilamiz desanglar mana shunday mana apparatlargacha bor. Bular ham hammasi arendaga beriladi. Va hozir kelib Quvonch akamiz ishxonalaridan arendaga olib ishlatsanglar bo'ladi arzon bahada. Do'stlar, darvozadan kirishda mana chap qo'lda, bu yoq tomonda mana ko'rib turgandek
to'y ma'raka qilamiz degan do'stlarimiz kelib bu yoqdan mana qozon, o'choqlarni olib borib to'y ma'rakani o'tkazsanglar bo'ladi. Arendalari ham arzon. Plus bu yoq tomonda mana hozirgi uchurda sumalak qilamiz degan do'stlarimiz mana shunday mana katta qozon o'choqlarni olib borib sumalaklarni qilsanglar bo'ladi. Bu yoq tomonda mana polni komplet qozon o'choqlar bor razmerlari bilan. Do'stlar, bu yoq tomonda mana ko'rib turganingizdek 80 litrlik samovarlargacha bor. Hozir olib borib choy qaynatib maraka maydonlarni o'tkazsangizlar bo'ladi. Divijoylarni ham turi bilan bor. Katta kichik razmerlari bilan. Do'stlar, bismillahirrohmanirrohim deb konteynerga ichiga kirib bu yoqdagi instrumentlarni ham sizlarga o'ta so'non qilib ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana bismillahirrohmanirrohim deb kirganimizda bu yoq tomonda bitbardiq instrumentlar bor. Ko'rib turganingizdek mana pechkalar, pushkalar, bu yoq tomonda mana shunday mana lazerni apparatlar hammasidan bor. Arzon bahoda arendaga beriladi. Ko'rib turganingizdek bu yoq tomonda mana svarishni apparat, bolgarka katta kichik, bu yoq tomonda mana shurupoyort, perforator, bitbardig'i bor. Do'stlar, sizlarga daha bir yangilikni aytib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, xudo xolasa mana ro'za chiqsa, yoz kunida kelib mana shunday mana apparatlarga kofilarni nimalarni tayyorlab qo'yadilar. Hozir kelib bepul kofilardan ichib, dam olib, instrumentlarni olib ketsangizlar bo'ladi. Bu yoq tomonda mana ikkinchi tochkalariga ham keldi. Ikkinchi tochkalarda ham mana shunday mana konteyner ichida bitbardiq instrumentlar bor. Kelib hozir arendaga olib borib ishlatsanglar bo'ladi. Agar YouTube'dan Razzoq Humida kanalidan ko'rib keldik desanglar, arzon qilib kelishtirib beradilar. Skidkalarigacha bor. Alis yaqindan ko'rib turgan do'stlarimiz shu videoning tagida opisaniyada o'zingizlarni o'y fikrlaringizni yozib qoldirsangizlar bo'ladi. Agar sizlarga video yoqsa, Apolovga instrument olamiz degan do'stlarimizga shu videoni podelitsa qilib jo'natib qo'ysangizlar bo'ladi. Ko'rganingizlar uchun cho'ng rahmat.